Maktabda boshlang'ich sinf bolalari darsda o'tirgan paytda endi bo'ladi-yu. To'satdan kimdir kaptar uchirib yuboribdi. Hamma bir pay qilib o'qituvchi ham bolalarga kitib kim qildi shu ishni? Kim qildi? Agar topsam lekin yomon bo'ladi. O'zi tan olsin. Kim qildi? Desa bir vijdonli bola bor ekan. Sekin o'rnidan turibdi. Chiqib shunchaligan nima ichingda it o'lganmi? Chiq deb tashqariga chiqarib yuboribdi. Haligi bola ham tashqariga chiqib. Bunaqa ishdan keyin toza havodan nafas olish mazzada. Lekin ular meni tashqariga chiqarib yuborishdi. Menimcha ularga shunaqa bu havo yoqsa kerak. Ha? Deyamish. Yeah.